O'zbekistonga 2024-yil oxirigacha mehnat migratsiyasidan 250-300 ming kishi qaytishi kutilmoqda. Mamlakatimizda o'rtacha ish haqqi sezilarli ko'tarildi. Kimlar eng ko'p oylik olmoqda? Statistika agentligi ma'lumot berdi. Samarqandda 8-sinf o'quvchisi 15 yoshli qiz farzand dunyoga keltirdi. Assalomu alaykum. Bugun O'zbekistonda qanday muhim yangiliklar bo'ldi? Doimgidek Daryo tafsilotida batafsil tanishtiramiz. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Ma'lumki, xorijiy mamlakatlarda ko'plab yurtdoshlarimiz mehnat faoliyatini olib boradi. O'zbekistonga 2024-yil oxirigacha mehnat migratsiyasidan 250-300 ming kishi qaytishi kutilmoqda. Bu haqda 10-may kuni prezident raisligidagi video selektor yig'ilishida ma'lum qilindi. Qayd etilishicha, davlat rahbari bandlik va aholi daromad masalasi birinchi darajali ahamiyatga ega ekanini yana bir bor ta'kidlab, bu borada oqsoqlikka yo'l qo'yib bo'lmasligi haqida barcha darajadagi rahbarlarni ogohlantirdi. 2024-yil yanvar-mart oylarida mehnat migratsiyasidan 58 ming nafar, aprelda 57 ming nafar fuqaro qaytib kelgan. Yil oxirigacha yana 250-300 ming kishi qaytishi prognoz qilinmoqda. Prezident ularni ishga joylashtirish, ijtimoiy masalalarda ko'maklashish muhimligini ta'kidladi. Mutasaddilarga migratsiya bo'yicha yagona axborot platformasini yaratib, mahalla yettiligi tizimi bilan integratsiya qilish, xorijda mehnat qilayotgan va qiyin vaziyatga tushib qolganlarga ko'maklashish, qaytgan fuqarolarni ishga joylashtirish yuzasidan topshiriqlar berdi. Video selektor davomida muhokama qilingan vazifalar yuzasidan tarmoq va hududlar rahbarlarining hisoboti ham tinglandi. O'zbekistonda o'rtacha ish haqqi sezilarli ko'tarildi. Kimlar eng ko'p oylik olmoqda? Joriy yilning birinchi choragida mamlakatdagi o'rtacha oylik ish haqqi o'tgan yilning mos davriga qaraganda 815 ming so'mga o'sib, 4 million 919 ming so'mni tashkil etdi. Statistika agentligi hisob-kitoblariga ko'ra, 2024-yil yanvar-mart oylarida O'zbekistondagi nominal hisoblangan o'rtacha oylik ish haqqi 4.9 million so'mga yetdi. Respublikada 2023-yilning mos davrida bu raqam 4 million 100 ming so'mni tashkil etgan. O'rtacha oylik ish haqqini hisoblashda jami 3 million 91 950 nafar xodim ma'lumotlaridan foydalanilgan. Biroq ko'rsatkichni shakllantirishda qishloq xo'jaligi va kichik tadbirkorlik subyektlari hisobga olinmagan. Agentlik izohiga ko'ra, fermer xo'jaliklari hamda kichik tadbirkorlik subyektlari yilda bir marta hisobot taqdim etishi belgilangan. Agar mazkur tarmoqlarda ishlovchi xodimlar o'rtacha oylik ish haqqi ham hisoblansa, umumiy ko'rsatkich ancha pasayishi mumkin. Hududlar kesimida eng yuqori miqdordagi o'rtacha oylik ish haqqi Toshkent shahrida qayd etilgan 8 million 116 ming so'm. Shu bilan birga qolgan hududlarga nisbatan yuqori o'rtacha oylik daromadlar Navoiy viloyatida 6,5 million so'm, Toshkent viloyatida 4 million 700 ming so'm hamda Andijon viloyatlarida 4 million 400 ming so'm miqdorida kuzatilgan. Eng kam o'rtacha oylik ish haqqi esa Surxondaryo viloyatida 3,5 million so'm bilan qayd etilgan. Birinchi chorakda iqtisodiy faoliyat turlari bo'yicha o'rtacha oylik ish haqqining eng baland ko'rsatkichi bank, sug'urta, lizing, kredit va vositachilik faoliyati sohasiga to'g'ri kelgan. 13 million 200 ming so'm. Ta'lim, sog'liqni saqlash va ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish sohalari o'rtacha oylik ish haqqi miqdori bo'yicha doimgidek boshqa sohalarga nisbatan eng quyi pog'onalarda qayd etilgan. Mazkur sohalardagi o'rtacha ish haqqi respublikadagi umumiy o'rta oylik ish haqqidan sezilarli darajada kamligicha qolmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda 2023-yilda o'rtacha oylik ish haqqi 4 million 551 ming so'mni tashkil etgandi. Bejizga tarbiya hayot-mamot masalasi deyilmagan. Katta hayotni endigina anglashni boshlayotgan bolaning nazoratsiz qolishi, o'z holiga tashlab qo'yilishi albatta noxush holatlarga olib keladi. Masalan, Samarqand viloyati Toyloq tumanidagi maktablardan birining 8-sinf o'quvchisi o'g'il farzandni dunyoga keltirib, ona bo'ldi. Chaqaloqning otasi esa boshqa maktab 11-sinf o'quvchisi ekani aytilmoqda. Holat bolalar ombudsmani tomonidan o'rganilmoqda hamda jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda o'quvchi qiz shifoxonada ekani, uning onasi ishlash uchun boshqa mamlakatga ketgani aytilmoqda. Bolalar ombudsmani shunday holat aniqlanganini tasdiqladi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2009-yilda tug'ilgan qiz 2023-yil avgust oyida o'ziga avvaldan tanish bo'lgan 2006-yilda tug'ilgan bola bilan yaqin munosabatda bo'lgan. 2024-yil 6-may kuni shifoxonada ko'zi yorgan. Mazkur holat yuzasidan voyaga yetmagan qizning yoshidan kelib chiqib, ariza bilan murojaat qilinmagan bo'lsa-da, Toyloq tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 128-moddasi 1-qismi 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shu bilan birga, bunday toifadagi jinoyat ishi doirasida voyaga yetmagan jabrlanuvchi shaxsiga oid bo'lgan boshqa ma'lumotlarni oshkor qilish va tarqatish qonunan taqiqlangan hamda bola manfaatlariga zid ekanini
eslatib o'tamiz deyiladi rasmiy xabarda. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi matbuot xizmati bergan ma'lumotlarga qaraganda, hozirda vaziyat surishtirilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Surxondaryo viloyatida o'tkazilgan reydda veterinariya hujjatlarisiz 1 tonnadan ortiq mol go'shti aniqlandi. Ular iste'molga yaroqsiz ekani ma'lum bo'lgach, belgilangan tartibda yo'q qilindi. Xususan Surxondaryo viloyati ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, karantin tadbirlarini ta'minlash bo'linmasi hamda viloyat veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi xodimlari tomonidan Darband yo'l-patrul xizmati maskanlarida reyd tadbirlari o'tkazildi. Reyd davomida 2024-yilning 7-may kuni soat 7:10 Denov Toshkent yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Denov tumanida yashovchi 2000-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtomashina ham to'xtatilib, yukxonasi tekshirilganda biror bir tegishli veterinariya hujjatlarisiz 140 kg yirik shoxli mol go'shti olib ketayotgani aniqlangan. Shuningdek, 7-may kunidan 8-may kuniga o'tar kechasi soat 2:30 shu yo'nalish bo'ylab harakatlanib ketayotgan Denov tumanida yashovchi 2000-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi avtomobil to'xtatilib, yukxonasi tekshirilganda hech qanday hujjatlarsiz 475 kg yirik shoxli mol go'shti olib ketayotgani aniqlangan. Yuqorida aniqlangan holatlar bo'yicha go'sht mahsulotlarining iste'moliga yaroqli yoki yaroqsiz ekanini tekshirish maqsadida viloyat hayvonlar kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi davlat markazi laboratoriyasiga taqdim etilganda iste'molga yaroqsiz ekani aniqlanib, go'sht egalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalariga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, go'sht mahsulotlari belgilangan tartibda yo'q qilingan. O'zgidromet xizmat xabariga ko'ra, 10-may kuni deyarli barcha hududlar nam va nisbatan salqin havo massalari ta'siri ostida bo'ladi. Respublika bo'yicha vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Ba'zi joylarda kuchli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Farg'ona vodiysi viloyatlarida kechga tomon ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Faqat Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida yog'ingarchilik kutilmaydi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida kechasi yomg'ir yog'adi. Kunduzi ayrim joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Respublikaning qolgan hududlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Yakshanba kuni O'zbekiston hududining katta qismida yog'ingarchiliklarsiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Faqat respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Harorat ertaga shanba kuni 19-23 daraja, yakshanba kuni esa 24-28 daraja atrofida bo'ladi. Eng xolis va tezkor yangiliklarni Daryo tafsiloti orqali kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.